Kupası arasındaki 6 oyunluk galabası seriyeden son, yani kızıl. Hazır futbolcular stadyon geçip gelişiyordu. O şabahsını kurtçilik biledi. Atışma bolup gittik. Va yana bir tomoni borki tadi bu bahsni, chunki o'shanda o'yin kutadi. Agar ikkala jamoa shuni his qilib turgan bo'lsa, biladi. To'g'ron maydonda mag'lubiyat bilan qaytdi Nasaf, ammo hali Nasaf tenglashib oldi, ya'ni ochkolar tomonidan qizil qum Nasafni mag'lub etgan. Umidjon Ergashevni ko'rib turibsiz. Ikkinchi davra umuman mavsum oldi o'rtoqlik o'yinlarida ham Umidjon Ergashevga ishonch bildirdi, sinab ko'rildi. Va o'yin boshlandi. Markazda esa 15-chi raqamda Diyorbek Ortiqboyev. Hozir Nasaf to'pni saqlab qoldi. Bozorov pas berdi. Zafar Murod Abdurahmatov yengil ko'tarib berdi. Bu To'ron bilan Andijon bilan o'yindagidan biroz farq qilardi. Chavisni topmadi. Mana bu yerda-chi Abdurahimov Bozorov zarba. Qancha kuchlar orasida Berdiyevning ketishini xohlaydiganlar ham paydo bo'lgan. So'nggi natijalardan kelib chiqib. Xo'sh, Nurullayev to'pni uzatib beradi ichkariga. Qobuljonov yani darvozabonga qarshi harakat, Yansupovning hushtagi chalindi. Bu yerda havoda to'qnashuv bo'lgan. Balkim Davronov qoida buzgandir. Darvozabon emas, aynan Buxoro himoyachisi. 2-chi raqamdagi Izzatilla Po'latov maydonda yotibdi. 2-chi raqamliklar to'qnashuvi edi bu. Yo'q. Va tarkibga jalb qilinayotgan futbolchilarni ko'rsangiz, nisbatan yoshi kattaroq bo'lgan futbolchilar ketqazildi Baqoyev tomonidan. Baqoyev kelganidan so'ng. Misol uchun Ro'zimboy Ahmedov hozir 2-chi qavatdan to'p qaytarildi. Ular borgan edi, Alibek albatta o'rnini tark etadi. Mazgavoy o'zini zo'r taklif qildi. Akmal bittada o'zgartirib yubormoqchi edi. Darvozabon sezdi Qobuljonov va o'yinda tashqari holat bor ekan. Ikkilangan edi Akmal Mazgavoy. Menimcha ekran qarshisida o'tirgan ishqibozlar ham nahotki to'xtatmadi deb aytib o'tgandi o'sha vaziyatda. Menimcha o'yinda tashqari holat bor edi rostdan ham. Akmal Mazgavoy Sardor Qobuljonovni sinab ko'rdi. Kombinatsiya yomon emas. Mana shu yerda ko'rishingiz mumkin. O'yinning o'zida ham, ya'ni qanotdan to'pni qabul qilib olgan murabbiy olib kelindi, lekin natija biroz o'xshamaydi Buxoroda. Va klub jon saqlab qolishni kurashyapti. Omonov uzatma, Qobuljonov vaqtida chiqdi va vaqtida xavfni bartaraf etdi. Qoyil emasdi. Terma jamoamiz uchun bu juda muhim. Nasafda haqiqiy lider. Maydonning qaysi nuqtasi bo'lmasin, agar Umar ikkinchi o'rinda turibdi. Temurxo'ja Abduxoliyevda 5 to'p. Oh, mana bu yerda bo'shliq qanday yaratildi? Muhammadjon Rahimov, deyarli 100 metr turibdi. Rahimov biroz shoshdi. Mana shu ortga olishga biroz shoshdi menimcha Rahimov. Qo'rqib qoldi. Bu stadion yashil bo'lsa. Kamdan kam bo'ladi. Nasab himoyasi parchalanib ketdi. Bu nimaga bilasizmi? Buxoro tortdi. Buxoro chuqur himoyaga yotgach, chuqur himoyaga keladi atrofda, maydon atrofida qaytadi Omonov. Hujumchi tomonidan berilgan zarbani ham kuchli bo'lmasligiga olib keladi. Ko'ring, Abdurahmatov rikoshetni o'tgan edi Bahrom Abdurahimovdan. Hali kafolatlanmagan vodiy hali yoshirmoqda Nasaf, qamab oldi ichkariga himoyachilar. Navbat taym o'rtalariga kelib, bu sxema o'zgardi. 4-3-3 ga o'zgardi. Chunki qarshi hujumda ko'proq imkoniyat bo'lishini tushunib yetdi. Xo'sh, ikkinchi bo'lim boshlandi. Buxoro vakillari to'p o'yinga kiritib berdi. Men esa tarkiblarni esga olmay bo'layapti. Abdurahmatov, Zafar Murod ortda o'ynashi mumkin. Yaxshi uzatma Lima Cruz. Ancha xavfli chiqdi bu yerda. Chavis hamda Lima Cruzni olib qoldi. Ikki legioner futbolchini. Matteo esa libosini ushlab qolganini hakamga tushuntirmoqchi. Formada aynan Lima Cruz. Aynan Lima Cruz Nasafning o'yinini joriy mavsumda zaxiradan tushib kuchaytira olyapti. Uni Neftchi o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi bo'ldi, lekin birinchi bo'limda nomini aytib o'tgan ikki futbolchim Nasaf ular bilan shartnomani uzaytira olmagach, Lima Cruzni tarkibda saqlab qoldi. Lekin agar yana birorta hujumchi keladigan bo'lsa, sotmoqchi edi rostdan ham, Limadan qutulmoqchi edi bir tomondan. Endi qutulmoqchi emas, Limadan ko'ra yaxshiroq natija kutayotgan edi boshqa olib kelayotgan legionerlar. Oxirigacha ushlab turdi Mateus ham. Omonov kayfiyat yaxshi emas albatta. Bugun Buxoro yaxshi tayyorlangan ekan Nasaf hujumchilariga qarshi, o'zumuman Nasafga qarshi. Birinchi bo'limda aytgandik-ku, hujumkorroq deya yo'q, bugun ham pragmatik o'yin qildi Baqoyev o'z uslubida. Natija muhim, bekorga Simeone deyishmaydi uni.
Polatov o'zi boshladi, biroz tushunmoqchi tuzaga keldi. Abdurahmat qaytib oladi. Polatov pas ichkariga. Xavf xavfli mana bu yerda. Nasaf juda erkin harakat qilyapti. Buxoro chuqur himoyaga o'tganligi sababli Nasaf himoyachilar yelovni bo'lib ketadi. Masalan, 15-avgust mana shu stadionda bo'ladigan Nasaf Paxtakor o'yini. Nasafdan chiroyli hujum. Lima Cruz, Mateus darvozabon qobilidan e'tirozlar bo'lyapti. Buxoroliklar vaqtni cho'zmasin degan mana shu fikrga biroz qo'shilaman. Buxoro futbolchilari vaqtni cho'zayotgandik ko'rinib. Hozirgi futbolchiga umuman e'tirozim yo'q. Bu yerda rostdan yiqildi. Oyog'i qayrilib ketdi. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. E'tibor bering qanday to'qnashuvda ishtirok etdi Buxoro xotirdi. Topolmadi. Mazgavoy. To'pni yo'qotdi. Yana Akmal o'zi to'p bilan pas Zafar Murodga. Zafar Murod ichkariga pas. Himoyachilar yana birinchi Bozorov zarba. Rikoshet. Lima bo'sh qoldi darvoza. Darvoza ustidan kirib tushyapti to'p. Mateus Lima Cruz. Bo'sh qolgan darvozani ishg'ol eta olmadi braziliyalik hujumchi. Takrorni kutamiz. Tezroq. Mana o'sha vaziyat. Zafar Murod Abdurahmatov uzatma. Himoyachilar birinchi urinishda qaytardi. Bozorovning zarbasini himoyachilar yo darvozabon qaytardi. Keyin esa Lima Cruz. Bilmadim, bu baribir Lima Cruzning aybi. Bo'sh qolgan darvozaga hujumchi har qanday vaziyatda to'p qanday qaytadi, tayyor turishi kerak. Hujumchining vazifasi shu. O'zi shu 16 metrlik maydon ichida hammadan ham sergak bo'lish kerak. Shunayotganda balkim bunisi boshqacha chiqar. Marko ko'tarib berdi. Bosh bilan zarba gol! Alibek Davronov yana bir gol uryapti Buxoroga. Kubok bahsida ham u urib bergan edi Nasafning dastlabki golini. Va Davronov Superliga bahsida ham Buxoro darvozasiga yo'l topyapti. Bu gol ham bosh bilan, Nasaf baribir bosh bilan gol urdi. Stanoyevichning burchakdan to'pni o'yinga kiritishi boshqacharoq chiqargani Nasaf uchun omadliroq chiqdi bu. Alibek Davronov. Lekin bu yana o'sha mesaj. Ro'ziqul Berdiyev uchun bu juda ham boshqacha mesaj. Ya'ni hujumchilar gol urmayapti Nasaf. Hujumchilar juda ham kam gol uryapti qarshiliklarda. Muxlislarga e'tibor bering. 7 yoshdan 70 yoshgacha muxlislar bor, hattoki 7 yoshdan kichiklari ham bor ekanligini ko'rdik. Hammasi mana bu yerdan boshlandi. Hamma Alibekni, yo'q, Alibekning qo'riqchisi bor edi, raqamdoshi, ikkinchi raqamdagi Izzatilla Po'latov uni qo'riqlash kerak edi. Yerlab kelgan bo'lsa-da, aslida u bosh bilan yaxshiroq o'ynaydi hujumda. Alibek Davronov bunday gol urdi. Hujumchilar gol urmayapti. Yo'q emas jamoalarda. Xo'sh, Po'latov ichkariga uzatib berdi. Maqtagan yoshlardan biri ana endichi. Balanddan ketdi. Ergashib ham tayyor ekan. Lekin himoyachilar tayyor emas ekan. Aytibman, u Nasaf himoyasi bugun gol o'tkazgani yo'q hozirgacha, lekin bu zo'r o'yin. Xo'sh. Pas berdi Nurullayevga. Suhrob uzatma darvozabondan ketdi maydon tashqarisiga. Navbatdagi standart. Bu yerda kombinatsiya ishlatishmoqchi bo'ldi. Buxoro himoyachilari o'qib qoldi. Tushunishdi. Stanoyevich hamda Nurullayevning rejasini. Stanoyevich yana burchakdan to'pni o'yinga kiritadi. O'sha burchak. Po'latov qarshida bir futbolchi devor ustidagi kombinatsiya bilan o'tishdi. Yaxshi, mana bu yerda zarba yo'q. Endichi Iminov, endichi Xolto'rayev yolg'iz. Nasaf himoyachilari qaytardi. Ergashev ushlab oldi to'pni. Qo'lga tegdimi? Hozir Xolto'rayev e'tiroz bildirdi hakamga. Alibek Davronov o'sha yo'nalishni to'sib qolgan futbolchi edi.
Ko'ramiz, mana bunday bo'ldi hujum boshlanishi, mana bu yerda zarba bera olmadi. Buxoro vakili Imenovning zarbasi noaniq, lekin omadli chiqib qolish mumkin edi. Ha, Akmal Mazgavoy ekan bu. Vaqtida to'p yo'nalishiga chiqib keldi va Qayesh Murodov shu yerda kutib oldi. Mazgavoy bo'ldi, final qushdagi chalindi. Nasaf 1-0 hisobda g'alaba qozondi. Buxoro uchun o'sha oxirgi imkoniyat maydon markaziga qaytarildi. Juda muhim g'alaba edi. Nasaf uchun qaytib olishga kerak edi bu g'alaba. Muxlislar xursand, minimal hisobda bo'lsa-da, biroz zerikarli o'yin bo'lsa-da, qashqadaryolik muxlislar xursand ekanligini, har holda stadiondagi